Oramizda PUBG, Counter Strike o'yinlarini o'ynamaganlar deyarli bo'lmasa kerak, to'g'rimi? O'yinni sozlamalarida Friendly Fire, safdoshlariga otishmani yoqish degan bir sozlama bor. Agar siz dushmanni qo'yib, o'zingizni sherigingizni, ya'ni yoningizdagi safdoshingizni otib tashlasangiz, o'yin qoidalari bo'yicha nima bo'ladi? Sizga qo'shimcha ball beriladimi? Aksincha, sizni xoin deb hukm qilib, o'yindan chiqarib yuboradi va ban beradi. Chunki jang maydonidagi eng katta ahmoqlik avtomatni stvolini o'z sheriklariga qaratishdir. Lekin bugungi real hayotimizga, ya'ni o'zimizni hayotimizga qarasak, bizda o'yindagi mana shu xavfli tanlov amalga oshirilgandek. Tariximizdagi eng ibratli bir kunni, Uhud jangini eslab ko'raylik. Musulmonlar dastlab g'alaba qozonishayotgandi. Dushman qochib ketayotgandi va g'alaba qo'lga kiritilganda nima sodir bo'ldi? Tog'dagi kamonchilar buyruqni, ya'ni strategiyani unutib, o'lja olaylik, biz ham manfaatlanib qolaylik deb o'z o'rinlarini tashlab ketishdi. Undan keyin saf buzildi. Natijada dushman orqadan aylanib kelib hujum qildi. 70 ta sahoba shahid bo'ldi. Hattoki suyukli payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning muborak tishlari sindi. Bugun bizning hayotimiz Uhuddagi ana shu paytga juda o'xshaydi. Biz dushmanni kuchidan emas, balki ichimizdagi tartibsizlikdan, bir-birimizga otgan tanqid va haqorat o'qlaridan yengilmoqdamiz. Alloh taolo Qur'oni Karimda ogohlantirib aytadiki: "Va la tanaza'u fatafshalu va tadhhabu rihukum." O'zaro janjallashmang, aks holda tushkunlikka tushasiz va kuch-quvvatingiz ketib qoladi. Bugun videoyimizda o'z safdoshlariga qarata o'zlari bilgan yoki bilmagan hollarida o'q uzadigan xoinlar haqida gaplashamiz. Videoni boshlashdan oldin bir kichik eslatma bor edi. YouTube'da algoritmi qanaqa ishlashligini mendan-da ko'ra sizlar yaxshiroq bilasizlar. Shuning uchun ushbu videoga like bosib, izoh yozing va kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Ushbu video qancha ko'p insonlarga yetib borib, ular ham bu videodan manfaat oladigan bo'lsa, siz ham ajrda ularga sherik bo'lasiz inshaalloh. Qani bo'lmasam, videoyimizni boshladik. Bismillah. Aksarimiz otayotgan birinchi o'qimiz kimga qaratilganini bilasizmi? Bizni yosh kattalarimizga, otalarimizga, onalarimizga, ustozlarimizga yoki ilmli insonlarimizga. Misol uchun aytaylik, siz chet elda o'qiyapsiz. Chet tillarni bilasiz. Texnikalarni ham yaxshi tushunasiz. Dunyoni ilm, odob va zamon bilan hamnafaslikda tushunaman deb o'ylaysiz. Otangiz yoki biror ustozingiz sizga nasihat qilib, "O'g'lim, namozingni vaqtida o'qi. Falon joylarga borma. U do'stlaringga aralashma. Falonchilarga juda ishonib ketmagin. Vaqtingni behuda o'tkazmagin" deb sizga nasihat qilishadi. Shu paytda sizni xayolingizdan nimalar o'tadi? Otam nimani ham bilardi? Bularni hozirgi zamondan xabari bo'lmasa. Bizni bugungi kunda bunaqangi qilishimizga asosiy sabab o'zimizga haddan ortiq yuqori baho berishimizdir. Hatto ba'zilarimiz telefonda ular bilan gaplashsak, ularga ovozimizni ko'taramiz, ularni ranjitamiz va shu ishlarimiz orqali o'zimizdan ularni yiroqlashtiramiz. Keling, hozirgi holatimizni sizga tushunarliroq tilda, o'yin va kompyuter misolida tushuntirib beraman. Sizning kompyuteringiz eng so'nggi rusumda 400 dan baland FPS beradi. Monitoringiz 600 Hz. O'yindagi mexanika va reaksiyasiz aimga bo'lsa gap bo'lishi mumkin emas. Bu sizning yoshlik kuchingiz va tezligingiz. Adezning reaksiyasi esa balki biroz sekinlashgandir. O'yin tilida aytadigan bo'lsak, FPS-larni pastroq berar yoki bo'lmasam monitori 240 Hz dir. Bu uning tezligi. Siz hozir o'yin hasbunallohu va ni'mal vakil. Qachon keldi bu? Siz hozir o'yinda juda tez harakat qilyapsiz. Har bitta raundda killlar berasiz. Ammo Ades hayot degan bu kartani 50 yildan beri o'ynab keladi. Bu xaritani har bir burchagini, har bir smok, fleshka va molik qayoqdan kelib tushishini boshidan o'tkazgan. U xuddi o'yinni 5 qo'ldek biladigan tajribali IGL, ya'ni jamoa sardori va murabbiy kabidir. U dushmanni, ya'ni hayot qiyinchiliklarini, sizni qayoqda poylab turganini, qaysi pozitsiyada dushman borligini va qayoqda sizga pre-fire berilishini aniq biladi. Siz esa "Men tezroq rash qilishim kerak. Bu murabbiy eskiribdi. Taktikalari o'tmaydi" deb uni gaplariga quloq solmasangiz, uni o'yindan kick qo'ysangiz, siz shunchaki o'zingizni mag'lubiyatga yetaklayotgan va juda katta tezlikda o'z ekonomikasini nolga tushirib, halokatli raundga qarab ketayotgan o'yinchi kabi bo'lib qolasiz. Qur'ondagi Yusuf alayhissalomni akalarini bir eslab ko'ring. Ular ham yosh, kuchli, o'zlariga ishongan yigitlar edi. Ular otalari Yaqub alayhissalomni qarib qoldi, tushunmaydi deb o'ylashdi. Lekin oxirida kim haq bo'lib chiqdi? Yaqub alayhissalom ularga nima dedi? Va a'lamu minallohi ma la ta'lamun. Men Alloh tomonidan sizlar bilmaydigan narsalarni bilaman.
Kattalarda balki o'qish yozish siznikiga nisbatan zaifroq bo'lishi mumkin. Ular chet tillari, ChatGPT, sun'iy intellektlarni bilmasliklari ham mumkin. Ammo ularda hikmat va barakat bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek, baraka sizlarning kattalaringiz bilan birgadir. Siz kattalardan ayrilsangiz, ildizi kesilgan daraxtga o'xshab qolasiz. Balki barglaringiz kurkirab, yashnab turgandir, lekin bir martalik bo'ron bilan aniq yiqilasiz. Ikkinchi va eng xavfli o'q bizning tengdoshlar orasidagi, ya'ni yoshlarning orasidagi bir-biridan o'zini qochirish o'qidir. Bugungi kunda bizda ko'rinmas bir tamg'a bor. Kim sizga ozroq mas'uliyatli bo'lishni eslatsa, kim sizga to'g'ri yo'l haqida og'iz ochsa, siz darhol uning peshonasiga bir tamg'ani bosasiz. Bir do'stingiz sizga, "O'rtoq, bu bolalar bilan yurma, sen ularga qo'shilmagin, ular sen o'ylaganchalik yaxshi bolalar emas" desa, ichingizda nima deysiz? Voy, yana ma'ruzasini boshladimi? Do'ppini yech endi, deb turib uni pastga urasiz. Yana bir do'stingiz dinimiz uchun bir ish qilaylik, jamiyatimizni isloh qilishga intilaylik desa, bu bilan hozir yursam, buni orqasidan menga muammo kelib qolishi mumkin deb turib, o'zingiz olib qochasiz. Yana biror kishi sizni xatoyingizni tuzatsa, bu menga hasad qilyapti, meni ko'ra olmayapti deb o'ylaysiz. Ya'ni uni hayotingizdan butunlay chiqarib tashlaysiz. Birodarim, o'zingizdan xolis so'rab ko'ring, bu qilayotgan ishlaringiz asli kimga foyda? Bu yoqda shaytonning matematikasi bor. Tasavvur qiling, siz bir jang maydonidasiz. Yoningizda sizni yelkangizga turtib, uyg'otib, "Dushman kelyapti, uxlab qolmagin" deydigan bir safdoshingiz bor. Siz bo'lsa, "Meni uyqumni nimaga buzyapsan" deb turib, o'sha safdoshingizni itarib yubordingiz yoki otib tashladingiz. Dushman sizga bir dona ham o'q otmasdan siz yolg'iz qoldingiz. Sizni uyg'otadigan, sizga yo'l ko'rsatadigan odam endi yo'q. Sizni bu holatingizga bo'lsa, shayton bir chetda turib kuladi. Bunga o'q isrof qilishga hojati yo'q ekan. Bu o'zini himoya qiladigan kishilardan o'zi qochyapti deydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan bizga qoldirilgan shunday ibratli, odamni titratadigan bir dars bor. Suyukli sahoba Usoma ibn Zayd radhiyallohu anhu jang maydonida bir dushmanni quvlaydi. Dushmanga yetib olib, dushman qilich ostida qolganda, haligi kishi la ilaha illalloh deydi. Usoma roziyallohu anhu o'zi hukm chiqaradi va bu qo'rqqanidan iymon keltirdi. O'zi xohlab emas deb turib, uni o'ldiradi. Bu xabar Nabiy sallallohu alayhi vasallamga yetganda, u zotning achchig'idan yuzlari qizarib ketadi. Va Usomaga shunday deydilar: "Ey Usoma, u la ilaha illalloh degandan keyin ham uni o'ldirdingmi?" Usoma roziyallohu anhu javob qiladi: "Ey Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, u qo'rqqanidan etdi" deb o'zini oqlamoqchi bo'ladi. Payg'ambarimiz nima dedilar bilasizmi? Uning qalbini yorib ko'rdingmi? Qiyomat kuni uning aytgan kalimasi senga qarshi da'vo qilib kelsa, sen nima qilasan deb javob berdilar. Birodarim, bir sahoba jang maydonidagi dushmanning niyatiga o'zicha hukm chiqara olmagan joyda, siz qachondan beri o'zingizni shinam uyingizda o'tirib olib, sizni yaxshilikka chaqirayotgan, yomonlikdan qaytarayotgan, sizni dinga, iymonga chaqirayotgan o'z dindoshingizga, qadrdoningizga tosh otadigan bo'lib qoldingiz? U juda dinga berilib ketgan, eskicha odam ekan. U o'zicha oyat hadisdan gapiryapti, lekin uni asl maqsadi hammaning oldida ochko ishlash deyotgan bo'lsangiz, siz uni qalbini yorib ko'rdingizmi? Balki u sizni jahannamdan qutqarib qolish uchun yoki sizni g'ofillikda qolishingizdan qo'rqib, sizga shuning uchun qattiq gapiryotgandir. Bir narsani bilib qo'ying. Uni bunaqangi qilishligi balki sizni boshqalardan-da ko'ra ko'proq yaxshi ko'rishidan dalolat beradi. Agar qiyomatda o'sha dindoshingiz, qadrdoningiz, birodaringiz sizni yoqingizdan tutib, "Yo Robbim, men bu do'stim yaxshiligi uchun, uning dunyo va oxirati uchun nasihat qilsam-u, u meni dushman ko'rib, mendan uzoqlashdi, meni yomon ko'rdi" desa, siz Allohning huzurida nima deb javob berasiz? Shuning uchun har narsani tanqid qilishni bas qiling. Sizga nasihat qilinsa, bu meni hayotim, o'zim javob beraman demang. Yoki olamlarning Robbi Alloh taoloning huzurida javob berishi shu qadar oson va yengil deb o'ylayapsizmi? Xo'sh, unaqa bo'lsa nima qilishimiz kerak? Hamma odam meni yaxshi ko'rsin, meni ko'nglimga yoqadigan gapni gapirsin deb kutishimiz kerakmi? Yo'q. Chunki bu yosh bolalarcha xayol qilish. Alloh bizni bunday qilib yaratmagan. Mana shu qo'lingizga, barmoqlaringizga qarab ko'ring. 5 barmoqning hammasi bir xil bo'lsa, bu qo'l hech qanday narsani tuta olmaydi. Biri yo'g'on, biri ingichka, biri qisqa bo'lganligi uchungina biz musht qila olamiz, qalam tuta olamiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning atrofidagi yoshlarga qarang, ularning fe'l atvorlari bir-biriga mutlaqo o'xshamaydi. Abu Bakr roziyallohu anhu eng muloyim, yumshoq, sizga o'xshagan ko'ngli nozik edi. Umar roziyallohu anhu eng qattiq qo'l, haybatli, prinsipli edi. Xuddi siz qochadigan o'sha qattiq mutashaddid do'stingiz kabi. Xolid ibn Valid roziyallohu anhu tug'ma harbiy, jangchi edi.
Usmon roziyallohu anhu bo'lsa boy badavlat tijoratchi edilar. Abu Zar roziyallohu anhu dunyoga qiziqmaydigan, yolg'iz yuradigan, ochiqchasiga haqni gapiradigan zot edi. Agar ular bizga o'xshash fikrlaganlarida Umar roziyallohu anhu Abu Bakr roziyallohu anhuga qarab, "Sen juda yuvosh ekansan" deb tamg'a bosishlari kerak edi. Yoki bo'lmasam Abu Bakr roziyallohu anhu Xolid ibn Valid roziyallohu anhuga qarab, "Sen juda qo'polsan" deyishlari kerak edi. Lekin ular unaqa qilishmadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalarning farqlarini, ya'ni turli xilligini ko'rib, uni boylik deb bildilar. Yumshoqlik kerak bo'lgan joyga Abu Bakr roziyallohu anhuni, qattiqqo'llik kerak bo'lgan joyga Umar roziyallohu anhuni qo'ydilar. Mana shu orqali mukammal bir jamoaga aylandilar. Biz ham shunaqa qilaylik. Bir do'stingiz bor, dinni yaxshi biladi. Sizga harom halolni eslatadi. Undan siz qochmang. U bizani vijdonimizdir. Bir do'stingiz bor, tijoratchi, biznesmen. U bizani moliyaviy kuchimiz. Yana bir do'stingiz bor, biroz qo'polroq, lekin dinim desa jonini beradi. U bizni qalqonimizdir. Balki o'sha siz yoqtirmagan qattiq gap sizni g'ofillik uyqusidan uyg'otadigan bir darmon bo'lishi mumkin. Dushman bizni bo'lib tashlab yo'q qilmoqchi bo'ladi. Lekin biz achchiq haqiqatni aytadigan do'stlarimizni qo'llaridan mahkam tutsak, dushman bizni aslo yenga olmaydi. Bizga haqqa eslatayotgan, yaxshilikka buyurib, yomonlikdan qaytarayotgan odamga qilingan har bir sovuq muomala o'z kelajagimizga, o'z millatimizning kelajagimizga otilgan o'q bo'lib boradi. Shaytonning eng yaxshi ko'radigan ishi sizni yolg'iz qoldirishlik. Bugun biz shaytonni taslim qilaylik. Bugun bizga samimiy nasihat qilgan o'sha ziyon beruvchi, qoloq deb bilgan do'stimizga rahmat etaylik. Chunki haqiqiy do'st sizni kuldiradigan odam emas, balki sizni jahannamdan, g'ofillikdan to'sib qoladigan odamdir. Biz bugun Friendly Fire, do'stingizga o'q uzish sozlamasini bugun manguga o'chiraylik. Keling bir ish qilaylik. Telefoningizni qo'lingizga oling. Birinchi qadamda siz ilgari gapini tushunmay, ko'nglini og'ritgan bir yaqiningizga, otangizmi, onangizmi yoki bo'lmasa biror ustozingizmi telefon qiling. Ularga shunday deng: "Ota, ona, aka yoki ustoz, men ilgari sizlarning so'zingizga ahamiyat bermagan ekanman. Meni kechiringlar, ayni damda sizlarning duoingizga muhtojman." Bu narsa sizdagi takabburlikni sindiradi. Sizni haqiqiy mard qiladi. Ikkinchi qadam: siz bilan adovati bo'lgan yoki buni fikri menga to'g'ri kelmaydi deb o'ylaydigan insoningiz yoki qarashlarda biroz farq bo'lgan bir do'stingizga xabar yo'llang. Unga: "Birodarim, ikkimizning yo'limiz, uslubimiz, tanlovimiz boshqa bo'lsa ham manzillarimiz bir. Bugun Alloh uchun seni kechirdim, sen ham meni kechirgin. Kel qaytadan birodar bo'laylik" deng. Buni qilish uchun esa botirlik kerak. Qo'rqoqlar hech qachon kechirim so'ramaydi. Faqatgina qahramonlargina kechira oladi. Qani oramizda qanchalik haqiqiy qahramonlar bor? Bugun safimizni birlashtiraylik. Alloh taolo mu'minlar jamiyatini doimo birdam, hamfikr va jipslashgan bo'lishini xohlaydi. Alloh taolo o'zi qalblarimizni birlashtirsin, oralarimizni isloh qilsin, bizni haq yo'lga hidoyat qilsin va bizni zulmatlardan nurga olib chiqsin.